Assalomu alaykum, bizni kuzatuvchilar. Biz Qo'qon shahri Stenka bozoridamiz. Bu bozor yakshanba, payshanba kunlari ertalabdan kechgacha savdo bo'lyapti. Pullarimiz qancha? 30 ming so'mdan, do'stlar. Qiz 2-3 yosh. Narigilarimizchi? Bu ham 30 minglik. 30 ming so'mdan расцветка lari. Ranglari. Ha, ranglari ham bor ekan, do'stlar. Tanlab-tanlab olaverasizlar bemalol. Ha, bularimiz qancha? Bular 35 beryapti. 35 ming so'mdan. 7 yosh, 8 yosh, 9 yoshgacha. 5 yoshdan 9 yoshgacha tushaveradi. Qizlarniki qancha? Qizlarga pachkasi 75 ming, 37 ming 500 dan. 37 500 so'mdan. U necha yosh? 5 yosh bilan 7 yosh. 5-7 yosh ekan, do'stlar. Va расцветка lari o'ta ko'p. Nomer qo'yamiz, a, o'sha doimgidek. Nomer qo'yamiz. Bularimiz qanchadan edi, qora aka? 40 ming, a? 56 gachamidi? 48 50 размер larimiz. Bularimiz-chi? 40 ming so'mdan, a? Uchi nechagacha? 56 gacha. Velvetlarimiz qancha? 50 ming so'mdan, do'stlar. Kashmir ham 50 ming? Yo'q. Tepa past 100 ming. Bu pasti ham bor ekan, do'stlar, 100 ming ekan. 56 gacha bular ham? Bu hammasi 50 gacha. Bularimiz qancha bu yoqali? 25 ming so'mdan, 52 dan 56 gacha размер larimiz. Bularimiz qancha? 20 50 gacha 20 ming so'mdan, do'stlar. Nomer qo'yamiz, aka? Qo'yamiz. O'sha nomer qo'yilmaydi. Chunki bezor qilingan, do'stlar, shuning uchun. Tugabdi-yu. Ilib qo'yilgani. Qanchadan edi? Kashmirlar 35 ga 40, velvetlar 40 ga 45 aka. 40 ga 45. Великан i 45. Обычный si 40 ming so'mdan, великан i ham bor, 56 gacha обычный si bo'ladi. Bunimiz qancha dedingiz? 35 ga 40 kashmir. 35 ga 40 ming so'm великан i, do'stlar. Funtamiz qancha? Funta 25 ga 27. 25 ga 27, do'stlar. Начёс lilarimiz. Bularimiz qancha? Bularimiz qancha? Bijir bijir qo'yib qo'ying. Qancha? 33 ga 27 ta. 33 ga 27, 56 gachami bular? Ha. 56 gacha размер larimiz. Bularimiz-chi? Ular капюшонка lisi 65 ming, mana yaqalisi 60 ming. 60 ming so'm bunisi, bunisi 65 ming so'm. A? Великан mi bu yo обычный mi? 56 gacha. Bu полоса li qancha? O drap material 65 ming olib beradi. 65 ming so'mdan drap material, 56 gacha размер i. Pachkada 3 tadan, a? Bunimiz qancha? Aka, beva nesi 33 ming. 33 ming so'm, 48 50 mi? 48 50. Tepadachi подростка bo'lgan. 50 ming so'mdan, do'stlar. Pachkada ikkitami ular? Hammasi pachka, dona yo'q. Ha, yo'q, demoqchiman, pachkada ikkitami? Demoqchiman ular. Uchta bo'ladi. 48 50 52 mi? 52 ekan. Nomer necha aka? 99 99lik 638 638 94 30. 94 30 ekan, do'stlar. Donaga yo'q, do'stlar, faqat pachkaga telefon qilamiz. Bu to'g'ri qancha? 70 ming hammasi великан, hammasi 70. 70 ming so'mdan великан ekan hammasi, do'stlar. Shu nomerlarga aloqaga chiqaveramiz. Pachka olmoqchi bo'lsalar, bir pachka, bir pachka qilib hammasini yig'ib chiqarib berishaveradi. 12 viloyatga доставка xizmatlarimiz bor.